Videoyimiz sizga foydali bo'lsa, bir donagina like sizlardan do'stlar. Hammangizga salom deb qolaman. Sarbonbek official kanaliga xush kelibsiz. Bugun bu videoda sizlarga albatta rasmlarning orqasidagi fonni yo'qotishni eng zo'r usulini o'rgatib o'tmoqchiman. Bu usulni telefonda ko'rsatib o'tganman, ya'ni telefonda qanday qilib rasmning orqasidagi fonni yo'qotish, ya'ni PNG formatda rasm qilish. Ko'pchilik PNG formatdagi rasmlarni qayerdan olasiz deb so'rashadi. Men o'zimning telefonimdagi rasmlarni o'zim bir programmada PNG formatda yozib olaman. Sizlarga bugun shuni ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu programmani men Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Bemalol videodagi opisaniyadagi silka orqali o'tib yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, videoni boshlashimiz uchun videoga bir donagina like bosib meni qo'llab-quvvatlanglar va kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar va biz boshladik. Qadrli obunachilar, biz orqasidagi fonlarni olib tashlash uchun eng sinalgan zo'r usuli mana bu programma. Ya'ni men har bitta PNG formatdagi rasmlarimni bu programmada montaj qilib, ya'ni orqasidagi fonni 100% darajada tiniqlikda olib tashlayman. Bu programmani boya aytganimdek Telegram kanalimdan skachat qilib olishingiz mumkin. Bu kanalimizga kirib olamiz, ya'ni programmamizga. Va bizga mana bunday menyu ochiladi. Bu menyuni biz bu yerdan mana bu load photo degan joyiga bosib olamiz va bu yerdan rasm tanlab olishimiz kerak. Ya'ni mana bu rasmni tanlab olaman. Va bu rasmni tanlab olganimdan keyin o'zingiz qulay holatda, ya'ni kesib olishingiz mumkin bo'ladi. Bunday o'zingizga oson bo'ladi. Keyinchalik hammani xoxlagan joyingizgacha kesib olasiz deb bitta bosasiz va mana bunday ochiladi. Ya'ni orqasidagi fonni olib tashlash uchun rasm ochiladi. Endi bu yerdan mana bu yerda bemalol yonlarini sekin-astalik bilan olib tashlashingiz mumkin. Bu yerdan nastroykasi bor, kattaligi, ya'ni o'sha o'chiradigan kattasi. Yana bitta yaxshi narsasi bu programmani bunda auto degan joyi bor. Ya'ni mana bosganingizdan so'ng kulgili holat bo'lib qoldi. Ko'p boshqa rasmlarda chiroyli bo'ladi mana bunday bo'lib. Mana avtoda ham qirishlaring mumkin. Buni qilmayman, sizlarga tindik ko'rsatish uchun. Magic, ya'ni magic usuli bor. Bunda mana bunday o'sha bosib olasiz-da, mana bunday sekin astalik bilan. Mana bunaqasiga xohlaganingizcha o'zi qilib beradi buni. Siz boshingizni qotirib o'tirishingizga hojat yo'q. Shunisi bor. Va yana bitta yana yaxshi usuli buni hozir ko'rsatib o'taman. Mana bu o'tib ketgan narsalarni ham o'chirish imkoni bor. Ya'ni yaqinlashtirib mana bunday o'chirish imkoni bor bunda. Chiroyli qilib. Hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Birpas kutib turasizlar. Ya'ni rasmni ko'rsatib o'taman. Qana qilib orqasidan olib tashlashdi. Mana do'stlar, tayyor bo'lib qoldi. Orqasidagi fon olib tashlandi, mana ko'rishingiz mumkin. Boyagi mana bu rasmda. Endi mana bu rasmni qaranglar. Buni orqasidagi fon yo'q. Xohlagan rasmingizni to'g'rilab olishingiz mumkin, ya'ni orqasidagi fonni bemalol olib tashlaysiz bu programmada. Endi buni saqlab olishimiz uchun donya, ya'ni mana bu ptichka galochka belgisini bosamiz va bu yerda mana bu toraytirish bor. Cheka joylar qilinmagan joylarini va yana save tugmasini bosib olasiz.
va tayyor rasmimiz. Mana ko'rishingiz mumkin, orqasidagi fon yo'q. Finishga bosamiz va galereyaga kiramiz qaytib. Mana qarang. Orqasidagi fon yo'q do'stlar. Juda ham zo'r usul, sinalgan usul. Tavsiya qilaman, kanalimizdan yuklab olinglar bu programmani. Ya'ni mana bu programmani background error. Do'stlar, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan-da zo'r videolarni keyingi sonlarga saqlab qo'yganman. Ya'ni montajda ketyapti. Udar bomba video qilinglar, YouTube kanalimizga joylanib boradi. Xayr do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Like bosing. Xayr.